Shu xullas yomonliklarni tagi tubi nafsga yengildi, nafs ustun keldi. U uni emas, bu uni yengib qo'ydi. Ya'ni bizni yengib qo'ydi. Shunda natijada oxiri bir odam yengilgandan keyin bo'pti aka, nima qilay deydi. Buni qildim deysan deydi, yo qilmadim deysan deydi. Qarasa o'sha yengildi-da, xo'p deydi. Nafs shuna yengib qo'ysa, hatto hakimlar aytadilarki, nafs seni ro'paringda oldingda turgan dushmaningdan yomonroq deydi. Yani yoningizda turgan dushman, qo'liga tushdik. Haqiqiy dushmanimiz. Bizni yo'q qilib yuborishi mumkin. Nafs undan yomon deydi. Nimaga desa, ro'paringda turgan dushmanni aytganini qilsang, seni o'ldirmaydi deydi. Aytganini qilsang o'ldirmaydi deydi. Chaqimchilik qilasan,